Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Mana sepimiz ham tayyor bo'lib qoldi. 70 ga yon tarafi 50, balandligi 1 metr. Xudo xolasa bu sepimiz 2 qavatli bo'lib, ichiga o'zini nima qumlaridan tashlaganmiz. O'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Xudo xolasa bu sepimizga 1 million dollargacha pul sig'ishi hisobi olingan akalar. Yoqqan bo'lsa like bosamiz. Balandligi 1 metr. Asobi zirqlangan. 500 dollarga bitta akalar. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar. Xudo xolasa sizlarga ham chiroyli qilib beramiz. Albatta. Narxlariga keladigan bo'lsak, kelishilgan holatda akalar, kichirog'i bo'lsa, puli ham o'shanga yarasha chiqadi akalar. Sog' bo'lasizlar, like bosishni unutmang.